Qarang. Haddilarini siqsa. Men tomon bo'lib gapiring. Ikkovlaring tomon bo'ladi. Ikkovlaring tomon. Yo'q, aka. 100 so'm qo'yishim Yo'q, bilan yo'q. so'm. Yo'q. Ha, arra qiling. Zo'r bersa aka, bersa. Bu sharoitda emasman-da, to'g'risi. Aka, menga qarang, 2000, 2,5 ming bergan bilan 100 so'm bilan qimmat bo'lib qolmaydi. Siz aytib ko'ringchi, bersa aka. Aka, bering. Aka, rosa joyiga keldik. Yo, bitta Bering, qatib sep, olmaydi aka, bir aytib ko'ringchi, bersa. Mayli aka, bular gapini oldi mana. Yo'q, Ikkovimiz yo'q. Endi xo'p, aka, endi Ikkovimiz xo'p. bo'lsa, O'zimni aka, gapim bor. To'xtang aka. Aka, mana Aka, 100 so'm ikkovimiz bilan oramizda qimmat bo'lsa bo'lib mana. qolmaydi. Bo'ldi Aka, aka. keng. Yo, ikkovimiz oramizda bo'lsa mana aka, baraka. Zo'r narx qildim aka. Bo'ldi mana. Keling. 100 dollarda, 100 dollar siz ko'taring, Qurib 100 dollar ketma, man jon tushaman, aka. bo'ldi Aka, aka. Olsangiz mana. Ko'ngil chopqin, Qimmat bo'lib baraka. qolmaydi aka. Anuni ham ko'rdi otasini. Qimmat bo'lib qolmaydi. Просто men haddim sig'ib aytdim xolos bunga. Bular o'zim ukamlardaqa bolalar, haddim sig'ib aytdim. 100 ming, 200 ming demaysiz. Sizlar so'mda Dollarda gapirmaydi.